Assalomu alaykum hurmatli hamshaharlar. Mana g'ishtlarimizni, xom g'ishtlarimiz kuyilish jarayonlari, fondlar mana qishga bo'lyapti turgan fondlarimiz. Kimda kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. Ish qizg'in ketyapti. 2025-yil 16 aprel kungi holati. Bundan tepasida olyapmiz mana. Ishlarimiz sifati a'lo darajada, tuproqlarimiz sariq tuproq bo'lmoq. Mana shu bundan pishadi. Mana hozir pishgan g'ishtlarni ham yuklanish jarayonlarini olamiz. Kimda kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Ishlarimiz sifati a'lo darajada. Mana sifati, qirg'oqlari. Zavodga kelib olaman deganlar mana picha mashinalarimiz o'chiribroq. Mana bu yerlarda o'chirib turibdi mashinalar.